Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, bizni kuzatib boruvchilar. 30 ga 60 razmerdagi 100 плотность lik bazaltli termotravertin mahsulotlarimizni tayyor bo'lgan qismini доставка qilib, mana mashinaga yuklab chiqarib yuboryapmiz. 217 kvadrat yo 215 kvadrat atrofida tayyor mahsulotimiz bor. Shuni yuklab chiqarib yuboryapmiz. Bazalt mahsulotlarimizga orqasiga армировка сетка, серпянка сетка o'ralgan. Toshni ichiga ham kirib ketgan bu setkasi кафель клей yopishishiga ham, toshni bazaltga mahkam yopishishiga ham ancha foydasi katta bo'ladi. Bu yoqda заготовка jarayoni, 100 плотность lik bazalt mahsulotlarimizni olib kelib, shu yerga taxlab, shu holatga keltirib, kerakli razmerga kesib olib, армировка setkasini o'rab chiqyapmiz. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, ekranda raqam qoldiramiz, qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, sifatli, chiroyli mahsulot yetkazib beramiz.